Turing. Turing. Yo'q, ha, qayerdamiz biz? Bilmadim, men ham hayronman. Yo'q. Manimcha, bu qamoqxonami? Ha, qamoqxona. Yo'q, ochilmayapti-ku mana bu. Yo'qmi, yo'q. Yo'qmi, yo'q. Assalomu alaykum, barcha. Sizlar bilan sanagan yana o'sha Nek, Taruchi Luna. Bugun biz qayerga tushib qolamiz, bilmaymiz. Hozir chiqishga harakat qilib ko'ramiz bu yerdan. Salom, do'stlar. Xo'p, mana bu nima bu? Sandiq bor ekan bu yerda. Nima? Bunaqa narsa bor ekan bitta. Ye? Chiqaylik, nima ekan bu? Ha, bu ana bu qiladigan. Menda bunaqa рычаг ham bor ekan. Bu ochildi. Ochildi. Yo'q, yo'q. Endi qanaqa qilib chiqamiz bu yerdan? Aka, mana buni qarang. Qani, ye? Nima u? Bu yoqqa. Hozir ko'raylik, bilmadim. Voy, mana bu yerda o'rgimchak to'ri bor Qochib tur. ekan. Qochib tur. Yuring. Yo'q, buni yurmaslik kerak menimcha. Bunaqa qilish kerak, qara. Bugun bunaqa qilib borish kerak. Shunda osonroq bo'ladi-da. Voy, yuring. Ha, mana yana bitta sandiq bor ekan. Qani? Ana bu yerda. Ha, mana topdim, topdim. U belkurak bor ekan. O, yaxshi. Sen yoqda bitta sandiq bor ekan. Sen borayotgan yoqda, shu yoqdan borchi. Xo'p. Qanaqa sandiq ekan bu? Ya, men ocholmayman ekan, sen ochishing kerak ekan, men ocholmayman. Ya, mana keldi, keldi o'zi. Men keldim o'zi bu bitta narvonga, menga shu chiqish bo'lsa kerak. Ochchi. Nima bor ekan? Nima bor? Oltin olma. Yo'qmi, yo'q. Menga ham ozgina berchi. Uni biz Mana bunga sol, mana bunga ol. Endi ochilyapman. Shunga ozgina sol. Bo'ldi. Xo'p, qani. Bu yaxshi. Bo'ldi, yur. Senga ham qazishib yuboraman men. Bo'ldi. Qani chiqaylikchi. Ye. Kelyapsanmi? Oha. Yo'q, tushib ketma, tushib ketma. Tushunursin. Qayerdan Bittasidan sen shu yoqda yur, bu yoqda o'tirib yur, o'tirib. Hopmi, tushib ketsam bo'lmasa. Yo'qmi, yo'q. Yo'qmi, yo'q, yo'q. Kelyapsanmi? Tushib ketsak, o'lasan bu yerdan qara. Qancha tepa. Yo'q, mana biz butun qamoqxona. Bitta sandiq bor ekan bu yerda. Yo'qmi, yo'q. Namuncha. Ha. Seniki qiyinroq ekan. Up! Yaxshi. O'ta olsanmi? Tushib ketma, xo'pmi? O'rningdan tur, oldin, o'rningdan tur. Sakir. Ey, jinirsin. Yo'qmi, yo'q. Eh, Luna ketdi endi, jinirsin. Kim qilmagan bo'lsa ham rozi emasman. Bu yerdan o'ta olmadim, shunday qilib o'tishdi o'rniga bu o'ta olmadi. Eh. Bu yer nima endi? Bizda bitta shans bor. Yo hayot, yo mamot. Короче, yo hayot, yo shiddatli o'lim bu yerda. Qani? Obunachilar, menga omad tilanglar. Obunachilar, yo'qmi, yo'q. Omad tilanglar. Qani? Hamma omad tilayaptimi? Qani unda biz? Eh, obunachilar, qani ket. Oo, yaxshi, yaxshi, tezroq qildim. Yo'qmi, yo'q, mana hammasi tushib qolibdi bu yerga. Eh, Luna, eh. Luna, yo'qmi, yo'q. Mana shu biz o'tirgan qamoqxona, hech qanaqasiga kirishni iloji yo'q bu yerdan. Eh, Luna tushib ketdi. Luna, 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 lava bilan. Eh, eh. Короче, bugungi video shundan iborat edi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Hammaga xayr, sizlardan Nek va Luna bo'ldi. Hammaga xayr.